Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan birgalikda men Geli Kontur va sizlar Geli Kontur kanalidasizlar. Bolalar, bugungi videoda nimalar bo'lishini gaplashamiz. Xullas, do'stlar, keyingi yangilanishda pushti, aralash suyuq rang, xullas g'alati rangli kartalar kelishi kutilyapti va ularni mana ko'rsataman. Bunda do'stlar dilisida hali umuman bo'lmagan Vaziniya bor. Yana Dehe o'sha 2018-yilgi afsonaviy payti bor. Yana juda ko'p ajoyib, g'aroyib o'yinchilar bor. Yana bilasizlarmi, buni qanday olish yo'llari bor? Buni ko'pchilik haligi 2025-yil Team of 2025 kartalardek unaqa shaklda Dream Starlarga o'xshab olinadi deyapti. Ya'ni sezon pas keladi, sezon pasning oxirida esa sizga shuni agentini beradi. Bular yaqin orada kelish kutilmoqda. Do'stlar, yaxshilab ko'rib olinglar. Bular chunki ajoyib kartalar, sizlarga juda kerak bo'ladi. Ajoyib shikolat tarkibim bor. Bularga ham yana ozgina qo'shsa bo'ladi. Oldingi tarkibingiz qani desanglar, u akkauntni uxlatib qo'ydim. Xullasda, bugungi video shulardan iborat edi deb hazillashmayman. Xo'p, mana ularni taxminan qanday ko'rinishi. 12-odam bo'lib esa katta ehtimol bilan Vaziniya keladi. Thiago Silva diskasi. Xo'p do'stlar, bugungi mana shu taxminiy ko'rinish, rasm ko'rsatib olinglar. Bunaqa kelmasligi ham mumkin. Xo'p, bugungi video shulardan iborat edi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.